Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimizning подписчиклari, do'stlar. Bugun Sputnikda biza 3 xonali kvartirani pulni 2 etaj 110 kvadrat bo'lgan hovli joyini qo'yib beramiz, do'stlar. Esa onda ketdik. Bu yanlarimiz yana зеленый zonalari, kanalizatsiyalari bor. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q, do'stlar, bu yerda. Eshiklarimiz ham sifatli, yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Eshiklarni ham ступенька qo'yibdilar. Kirganimizdan bir 5'e 4 tushadi bu hovlimiz. O'zlarimiz zamonaviy aytganda dalanimiz. Kirgandan chap tarafda раковина место si bo'ladi. Bu yerda yana прихожка lari. Bu yoq tarafimizda birdan registr tasavvur etilgan. Birinchi etajda registr bo'ladi, ikkinchi etajda тёплый пол. Har bir xonalar uchun toshlar tashlab o'tilgan. Лестница lar quyma лестница, do'stlar. Ya nimasina quyma лестница. Лестница si ham. Bu yerimizda podvalni ham ega. Podvali bor yana, do'stlar, bu yerda. Bu yoqda endi кухня miz bo'ladi. Kirganimizda yana bu yerda yana холодильник место si. Кухня miz, кухня uzatilib tayyor turibdi. Bu yerda yana gaz plitasi, вытяжка lar сенсорный, zamonaviy раковина lari bilan qo'yilgan. Bu yon tarafimizda yana настенный котел bo'ladi, do'stlar. Bu yonimizda bir xonamiz bo'ladi. Bu yerimizda bir xonamiz bilan спальня miz. Bu yon tarafda yana bir спальня miz bo'ladi, do'stlar. Ko'rib turganlaringizning bu yerda yana bir спальня si bo'ladi. Eshiklarimiz yaxshi eshiklardan qo'yilgan. MDF eshiklardan. Bu yonimizda bog'imiz bo'ladi. Bog'imizni ko'rsatib o'tdik. Bir barbekyu zonasi qo'ysangizlar bo'ladi. Bu yon tarafimizda санузел imiz, birinchi etajdagi санузел imiz bo'ladi, do'stlar. Stollar ham qo'yilib, tayyor holatida turibdi. Pulini aytib o'tdik, do'stlar. Yana bir aytib o'tsak, 110 kvadrat Sputnikda 2 etaj joy. Do'stlar, ikkinchi etajga chiqib keladigan лестница miz ham quyma bo'ladi. Chiqib kelganimizdan shu yerda yana bir xonamiz bu yerda. Bu yerda zalimiz, санузел imiz, yana bir спальня miz bo'ladi. Ikki спальня, bir zal tushgan tepada. Esa unda birinchi chetdan ko'rsatamiz. Zalimizga kirsak, mo'ysha bo'yladan urilgan devorlarimiz, avtoplastik aynalar qo'yilgan, lyustralar qo'yilib, tayyor holatida. Xohlasangiz bu yerda bir shkaf, скрыть etib o'rnatib bersangizlar ham bo'ladi. Eshiklarimiz yaxshi eshiklardan qo'yilgan, do'stlar. Hamma yerimiz laminat bo'lgan, ikkinchi etaj. Тёплый пол. Bu yerimiz спальня miz, детский спальня deb qo'ysangiz bo'ladi bu yerimizni yana. Eshiklarimizni ko'ringlar, do'stlar. Yaxshi sifatli eshiklardan qo'yilgan. Bu yerda yana ikkinchi etajdagi душевой imiz bu yer, do'stlar. Pollarimiz laminat pol, тёплый пол ham beramiz, do'stlar. Bu yoqda yana shunday ko'rinishda xonamiz. Do'stlar, pulini to'xtalib o'tadigan bo'lsak, pulini 730 million deb turibdi. Bu pula, do'stlar, 3 xonali kvartira berib turibdi hozir. Toza domada 3 xonali kvartira berib turibdilar. 3 xonali kvartirani pulini 2 etaj 110 kvadrat. Местоположение sini aytib o'tsak, Sputnikda bo'ladi, yo'lning ustida, yo'lning ustine yaqin yerda joylashgan местоположение si. Esa unda, do'stlar, pulni aytib o'tdik. Kimni qiziqtirgan bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'yamiz, murojaat etsangizlar kelib ko'rsatamiz.